Assalomu alaykum, assalomu alaykum, qaddi baland ustakalarim. Mana Rizoboy do'konidan стройматериал, temir, строй, temir, metall, taxta magazinimizdan ozgina sizlarga bizdagi mahsulotlarimizni ozgina tanishtirib o'taman. Xo'sh. Еврозабор lar, akalar, taxtalar, reykalar, reykalarda, taxtalarda turi bor. Еврозабор larga keladigan bo'lsak, еврозабор larda 1 metrdan tortib 2 metrgacha bo'lgani bor. Tuvab o'taman, quvurati yer tagiga ko'maman, chirimaslik kerak. 20 yil, 30 yilga garantiya beradiganlari ham bor ana bu yerda. Hozir unga ham video davomida yetib boramiz. Доставка xizmatlarini qilib beramiz. Bitta ikkita oladiganlarga endi доставка xizmatimiz yo'q. Qulay olib boradigan mashinalarimiz bor. Keyingi tanishtirib o'tiradigan 35lik, mana 35. Bunisi 35lik emas. Xo'sh, 35ligi, bunisi 200 ming so'mdan. Mahsulotlari turidan bor. Akalar, kelinglar. Xudo xohlasa, bu bayda aytib o'tilgan narx navolarni kelishilgan holda qilib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.